başına seriyordu çoktu. Kulüp kulüpçünüz lan, kulüp kulüp. Aha. Oh. Baba. Baba. Ha ha ha. Baba. Bas ertangi Turkmanistonga qarshi o'yinni oldin fikrlar. Ertangi qiziqarli o'yin chunki zadachani bajarib bo'lgan bo'lsa ham, baribir muxlislarimiz oldida o'ynaymiz bunday ko'rsatganda. Muxlislarimizga yaxshi o'yin ko'rsatib, ularga yaxshi o'yin ko'rsatmoqchimiz.
Rossiyadan may oyini, o'zi klubimizda may oyini yaxshi bo'lsa bo'ldingiz va rus nashrlari siz haqingizda juda ham ko'p yozyapti. Agar kelajagingiz haqida o'zbek nashrlariga nimadir ilinmoqchi bo'lsangiz? Yo'q, kelajagim haqida hech nima ayta olmayman, chunki CSKA bilan kontraktim bor. И hozir Zborniydaman. Asosiysi bu yoqda hozir 2 o'yinda o'tkazib, keyin ozgina dam olish. Bosh murabbiy o'zgarganini kecha bildim. Endi klub shu qarorga kelgan ekan, men hech nima deya olmayman. Lekin Fedotov bilan ishlaganimdan juda ham xursandman, chunki u CSKA'ga borganimda katta yordam berdi va u yoqda komandaga qo'shilib ketishimda ham asosiy sababchi insonlardan bittasi bo'ldi. Abos Rossiyada mavsum adashmasam iyul oyida boshlanadi, taxminan 19-iyulida. Bu Olimpiadaga borishingizga muammo bo'lmaydimi? Yoki qanaqadir kelishuvga erishib bo'ldingizmi oldindan? Yo'q, hali u Olimpiada haqida gaplashmadik. Federatsiya bilan klubimiz kelishsa, xudo xohlasa Olimpiadaga bormoqchimiz. Ertaga Bunyodkor stadionida o'ynaysiz, bu stadion sizga begona emas. Osiyo Kubogini yutgansiz, 20 yoshli o'rtasida. Ertaga muxlislarga qanaqadir chorlov? Endi menimcha terma jamoani har bitta o'yini muxlislar uchun bayram deb o'ylayman. Ertaga ham kelib qo'llab-quvvatlab turishsa, bizga ancha kayfiyat va kuch berishardi deb o'ylayman. Ertaga kelishsin, qo'llab-quvvatlab tursin, xudo xohlasa yaxshi o'yin ko'rsatib, ularga g'alabani taqdim qilamiz. Abdurahmon aka bilan iPhone to'g'risida nima bo'lgan? Shart bor edi, shartni bajarmadim. O'xshaman. Ertaga o'xshaydi degan umiddaman. Bo'pti, men endi hozir endi iPhone sotayotgan emasman. Abbos hamma oldida aytaman. Kecha Abbosning mashinasini balon teshib qo'ydim. Eshitdinglarmi? Shuning uchun meni o'zim pomilarim bor. Ertaga Abbos yoki assist yoki gol, farqi yo'qchi, golda ishtirok etsa bo'ldi. O'yin tugashi bilan 4 ta yangi balon Bunyodkor stadionining stankasida kutadi. Bo'ldi, bo'ldi. Kelishdi, kelishdi. Rahmat katta. Masafadan eng oxirgi zamonaviy to'pni yangi balon sani Bunyodkor stankasi bilan kelishdingmi? 5 ta olib, davay. Ket. Kelishdi. Davay. Abduvaqt aka, ertaga Turkmanistonga eshitaveramiz, qo'l bilan ko'rsating. Qo'l bilan.